oyununu açıp tepki lambana. Hattoki yurtboshimiz tomonlaridan ta'kidlab o'tilgan Zakovat intellektual o'yini xalq ta'lim bo'limiga qarashli 18-chi ixtisoslashtirilgan davlat umumta'lim maktabida bo'lib o'tmoqda. Bu yerda eng kuchli maktablar birgalikda kuch sinashmoqda. Ayni damda mana shunday imkoniyatlardan yoshlarimiz bugungi kunda unumli foydalanib o'zlarini deyarli barcha sohalarda sinab ko'rishmoqda. Ayni damda bugun esa mana shu Zakovat intellektual o'yinida yoshlarimiz do'stona bellashmoqda. Bu bellashuv yoshlarimizga qanaqadir ma'noda ham do'stlashuvi, ham bir-biri bilan fikr mulohaza almashishiga yordam bermoqda desam adashmagan bo'laman.